ikki vektorning moduli va ular hosil qilgan burchaklari berilgan bo'lib, biz mana shulardan foydalangan holda vektorning komponentalarini topishimiz kerak. Keling, birinchi bo'lib mana bundan boshlaymiz. Bu vektorning moduli 4 ga teng va u OX oq bilan musbat yo'nalishda mana bu 50 gradusni hosil qilgan. Keling, biz buning komponentalarini topish uchun to'g'ri burchakli uchburchakni hosil qilamiz. To'g'ri burchakli uchburchagimizning balandligi mana bu bo'lsin. Asos qateti esa bu. Trigonometriya xossalariga ko'ra, bu tomoni x degan bo'lsak, kosinus 50 gradusning qiymati bu x bo'lingan 4 ga teng bo'ladi. Kosinus 50 gradus bu teng bo'ladi yopishgan katet x bo'lingan gipotenuzaning uzunligi 4. Bundan x ni topadigan bo'lsak, uning qiymati 4 ko'paytirilgan kosinus 50 gradusga teng. Endi keling, balandlikni y orqali belgilab olamiz. Sinus 50 gradusning qiymati bu y bo'lingan 4 ga teng bo'ladi. Va tenglikni ikkala tomonini 4 ga ko'paytirganimizda y ning qiymati 4 ga ko'paytirilgan sinus 50 gradus ekanligini topamiz. Bu y ga teng. Demak, mana bu vektorimizning komponentalari 4 ko'paytirilgan kosinus 50 gradus va 4 ko'paytirilgan sinus 50 gradusga teng. Bunda kosinus 50 gradus va sinus 50 gradusga biz 4 skalar sonini ko'paytirmoqdamiz. Agar birlik aylanani hosil qiladigan bo'lsak, mana birlik aylana, mana bu kesishgan nuqtasining koordinatalari kosinus 50 gradus va sinus 50 gradusga teng bo'ladi. Bu birlik vektor. Biz birlik vektorning komponentalariga 4 skalar sonini ko'paytirganimizda mana bu vektorimizning komponentalarini hosil qilamiz. Keling, buning taxminiy qiymatlarini kalkulyator orqali aniqlab olamiz. 4 ko'paytirilgan kosinus 50 gradus. Buning qiymati taxminan 2.57 ga teng. Endi y komponentani hisoblab olamiz. 4 ko'paytirilgan sinus 50 gradus. Buning qiymati teng bo'ladi 3.06 ga. Mana biz x va y komponentalarini aniqlab oldik. Endi keling, xuddi shu ko'rinishda mana bu vektorimizni ham komponentlarini aniqlab olamiz. Birinchi bo'lib biz birlik aylanani hosil qilamiz. Mana birlik aylana. Birlik aylana vektor bilan kesishgan nuqtasi koordinatalari kosinus 135 gradus va sinus 135 gradusga teng. Bu birlik vektor bo'lganligi uchun unga biz uning komponentlariga 10 ni ko'paytirganimizda mana bu vektorimizning komponentlari hosil bo'ladi. Demak, bu vektorning komponentalari 10 ko'paytirilgan kosinus 135 gradus va 10 ko'paytirilgan sinus 135 gradus. Mana bu vektorimizning x va y komponentalarini ifodalaydi. Keling, buni kalkulyator orqali qiymatlarni aniqlab olamiz. 10 ko'paytirilgan kosinus 135 gradus. Bu teng bo'ladi minus 0.7 ga. Endi xuddi shu ko'rinishda 10 ko'paytirilgan sinus 135 gradusni aniqlab olamiz. 10 ko'paytirilgan sinus 135 gradus. Bu esa teng bo'ladi 7.07 ga. Demak, mana shu nuqtadan OX va OY o'qlariga perpendikulyar tushirganimizda bular minus 7.07 va 7.07 ga teng bo'ladi. Biz vektorning komponentlarini to'g'ri burchakli uchburchakni hosil qilib topishimiz ham mumkin. Keling, to'g'ri burchakli uchburchakning katetlarini yasab olamiz. Bu balandligi bo'lsin. Bu esa asos kateti. Mana bu burchak to'liq 180 gradusga teng bo'lganligi uchun biz 180 gradusdan 135 gradusni ayirib 45 gradusni hosil qilamiz. Asos katetni x deylik. Bunda kosinus 45 gradus teng bo'ladi x bo'lingan 10 ga. Tenglikni ikkala tarafini 10 ga ko'paytirganimizda 10 ko'paytirilgan kosinus
45 gradus x ga teng ekanligini topamiz. Endi xuddi shu ko'rinishda mana bu balandlikning qiymatini aniqlab olamiz. Bu y orqali belgilaganimizda sinus 45 gradus bu teng bo'ladi y bo'lingan 10 ga. Tenglikni ikkala tomonini 10 ga ko'paytirganimizda 10 ko'paytirilgan sinus 45 gradus bu y ga teng ekanligini topamiz. Sinus 45 gradusning qiymati bu ildizosida 2 bo'lingan 2 ga teng. Demak, buni 10 ga ko'paytirganimizda 5 ko'paytirilgan ildizosida 2 hosil bo'ladi va buning qiymati y ga teng bo'ladi. Xuddi shu ko'rinishda kosinus 45 gradusni hisoblaganimizda bu ildiz ostida 2 bo'lingan 2 ga teng va uni 10 ga ko'paytirganimizda x ning qiymati bu 5 ko'paytirilgan ildiz ostida 2 ga teng ekanligini topamiz. Bu tomonning uzunligi x 0 dan chap tomonga qarab yo'nalganligi uchun x komponentaning qiymati manfiy bo'ladi va u minus 5 ko'paytirilgan ildiz ostida 2 ga teng bo'ladi. Y 0 dan yuqoriga qarab yo'nalganligi uchun y komponentaning qiymati bu 5 ko'paytirilgan ildiz ostida 2 ga teng bo'ladi. Va mana shu minus 5 ko'paytirilgan ildiz ostida 2 va 5 ko'paytirilgan ildiz ostida 2 larning qiymati mana bularga teng bo'lsa, siz kalkulyator orqali mustaqil aniqlab olishingiz mumkin.